Agar siz 2026-yili sefir imtihon topshirib, kamida bit yoki C1 natija qilmoqchi bo'lsangiz va sizda eng asosiysi raytingda muammo bo'ladigan bo'lsa, bu dars siz ko'rishingiz kerak bo'lgan eng asosiy dars deyishim mumkin. Asosiy darsni o'tishdan avval men sizga bitta narsa ko'rsatmoqchiman va siz buni ko'rib aniq shokda qolasiz. E'tibor bering, men natijani ko'rsataman. Sefir overall ball 46 ball bo'lyapti. Raytingga e'tibor bering, 26 ball. Ko'ryapsizmi? 26 ball. Ikkinchi natijaga e'tibor bering. 50 ball bo'lib qolgan, B1 bo'lgan va agar 51 bo'lganda B2 bo'lishi mumkin edi va raytingga e'tibor bering, 21 bo'lgan. Listening reading tortgan, lekin rayting pastga tushib ketgan. Keyingi namunani ko'ring. Overall umumiy 46 ball bo'lgan va B1 bo'lib qolgan va bunga ham eng asosiy sababchi rayting, sababi rayting 22 ball bo'lib qolgan. Va e'tibor bering, mana bunisini ko'ring. Listening 75, overall 56, rayting 27. Sal qolsa, agar yaxshiroq yozganda, mana shu o'quvchi hattoki C1 natija qilishi mumkin edi. Va bu narsa menga kursdoshlarimdan bittasi yuborgan, ya'ni o'quvchilarini natijalari. Va bunaqa natijalar butun O'zbekiston bo'yicha juda ham ko'p. Agar siz avval imtihon topshirgan bo'lsangiz, natijangiz past chiqqan bo'lsa, katta ehtimol bilan rayting sababli bo'lgan bo'lishi mumkin. Agar siz endi sefir imtihon topshirmoqchi bo'lsangiz, sizdagi eng asosiy muammongiz aynan mana shu raytingda bo'lishi mumkin. Aynan mana shu narsani tushungan holda men aynan o'zim qanday qilib yozaman. Har safar sefir imtihon topshirsam, sefir C1 overall 70 ball bo'ladi va rayting ballim hech qachon B2 yoki undan past bo'lib qolmagan, ya'ni 60 balldan past bo'lmagan. 65, 68, 63 shunaqa atrofda bo'lgan. Va shogirdlarimning ham eng kuchli jihatlaridan bittasi rayting. Va hozir nafaqat o'zimga va mendan tashqari minglab onlayn va offlayn shogirdlarim yordam bergan ajoyib 5 qadamli yozish usulini o'rgatmoqchiman. Va bu 5 qadamli usul orqali va buni amalda qo'llash orqali siz ham raytingingizni rivojlantirishingiz. U 5 oy, 10 oy, 8 oylab emas, aynan 1 oy, 2 oy ichida o'zingizda juda ham katta progressni sezishingiz mumkin. Faqat mana shu 5 ta qadamli yozish usulimga siz amal qilishingiz kerak bo'ladi. Agar daftaringiz va ruchkangiz tayyor bo'lsa, asosiy darsni boshladim. Birinchi qadam. Siz agar misol uchun deylik letter yozayotgan bo'lsangiz yoki bo'lmasa blog post yozayotgan bo'lsangiz, birinchi qadam siz o'sha blog postni savolni topishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni blog post savoli misol uchun deylik tushayotgan savollar bo'ladi odatda. Misol uchun deylik avvalgi oylarda tushgan, misol sentyabrda tushgan, oktyabrda tushgan, noyabrda tushgan yoki o'tgan oylarda tushgan savollar bo'lishi mumkin. O'sha tushgan savolni olasiz. Bu birinchi qadam va eng asosiy qadam. Ikkinchisi, aynan o'sha savol turini, agar blog post bo'lsa blog posti, letter bo'lsa letter, tasavvur mabodo essay bo'lgan taqdirda ham essayda turini nima qilasiz? Turini aniqlaysiz va mavzusini aniqlaysiz. Turi deganda misol uchun deylik blog postda har xil turi bo'lishi mumkin. Yoki bo'lsam letter bo'ladigan bo'lsa, apology letter, complaint letter, request letter, invitation letter, ya'ni letterda turlari bo'ladi. Ikkinchi qadamda aynan mana shu turini aniqlaysiz, plus mavzusini aniqlashingiz kerak bo'ladi. U misol uchun deylik siz yozayotgan blog post ta'lim haqida bo'lishi mumkin, universitetda o'qish haqida bo'lishi mumkin, ishga joylashish haqida bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa misol uchun deylik tabiat haqida bo'lishi mumkin, har xil vaziyatlar haqida bo'lishi mumkin. Ikkinchi etapda siz savol turi va mavzuni aniqlashingiz kerak bo'ladi. Endi uchinchi qadamda nima qilasiz? Uchinchi qadamda tasavvur qiling, maktabda o'qish haqida letter tushyapti yoki blog post tushyapti yoki bo'lmasa ishga joylash haqida tushyapti. Ishga joylashdi deylik, situatsiyasi tushyapti va siz nima qilasiz? Aynan mana shu haqida birinchisi maqola o'qiysiz, kamida 2 marta, 2 ta yoki 3 ta. Yoki bo'lmasa ChatGPT dan siz g'oyalar olishingiz kerak bo'ladi. Aynan shu mavzu bo'yicha. Aynan mana shu 3-qadamda plus video ham ko'rishingiz kerak bo'ladi. Qanaqa bo'ladi desa, misol uchun deylik invitation letter bo'layotgan bo'lsa, invitation letter haqida siz video ko'rasiz. Ya'ni o'sha letter qanaqa yozilishini o'rganish uchun. Agar complaint letter bo'lsa, aynan shu complaint letter qanaqa yozilish haqidagi videoni ko'rasiz. Xohlasangiz agar qanaqadir bir kitobingiz boshqa bo'ladigan bo'lsa, uni qilishingiz mumkin. Xullas, ham mavzuni o'rganasiz, ham turini o'rganasiz. Endi
to'rtinchi qadamda siz nima qilasiz? Imtihondagidek yozishingiz kerak bo'ladi. Siz uje g'oya bor, lug'at bor, grammatik strukturalarni uje o'rgandingiz artikelni, videolarni ichidan. Sizda deyarli hamma narsa miyangizga shakllandi. Endi nima qilasiz? 1 soat timerda qo'yasiz va 1 soat timerda qo'yib, aynan mana shu 1 soat ichida tasavvuran xuddi imtihonda o'tirgandek yozasiz. Telefondan foydalanmaysiz. Hech kim sizni bezovta qilmaydi. Iloji boricha tinch xonaga chiqib olasiz-da, o'zingiz yozishingiz kerak bo'ladi. Undan tashqari hech qanaqa, misol uchun ChatGPTdan yoki bo'lmasam qanaqa lug'atlaringiz bo'lsa, kitoblaringiz bo'lsa, ularga ham qaramaysiz. E'tibor bering. 4-qadamda men aytaman, imtihondagidek yozasiz. Haqiqiy imtihonda qanaqa tartib bo'layotganmiz, qanaqa holat bo'layotganmiz, xuddi o'shanaqa yozasiz. Undan tashqari, misol uchun deylik, blog post bo'layotgan bo'lsa, 100 ta so'zdan iborat bo'layotgan bo'lsa, boshlab qo'yib yoki yarmiga kelib qo'yib, bitta tashqariga chiqib kelib turib, keyin qayta davomini yozmaysiz. Xuddi imtihondagi kabi bitta o'tirasiz, o'sha 1 soat ichida yozishingiz kerak bo'ladi. 5-qadam. 4-qadamda ko'pchilik nima qiladi? Tugatadi. Yo'q, tugamadi. 5-qadamimiz bor. Aynan 5-qadamda sun'iy intellekt orqali siz tekshirishingiz kerak bo'ladi. Tekshirish ham 3 ta qadamli bo'ladi. Shunchaki tekshirish emas. O'sha yozganingizda birinchi so'raysiz, bunga taxminiy ball ber deysiz, 0 shkalasi bo'yicha. Misol uchun deylik, sizga A2 daraja qo'yib berdi yoki B1 daraja qo'yib berdi. Siz 2-qadam so'raysiz. Mana shuni A2 daraja bergan bo'lsa, sizga misol B1 darajadagi qilib namuna qilib ber yoki bo'lmasa B1 darajaga o'zgartirib berdingiz. Sizda siz yozgan gaplaringizda xuddi o'zingiznikiga o'xshash qilib, faqat yangi so'zlar, ozgina grammatikalaringizni murakkablashtirib gap tuzib beradi, ya'ni o'sha blog postni deylik yozib beradi. 3-qadamda aynan men yozgan blog postni ichida kamida 15 ta grammatika va lug'at bilan bog'liq xato va kamchiliklarni topib ber deb so'raysiz. Mana shu oxirida sun'iy intellekt orqali 3 ta qadamda tekshirganingizda uje sizda butun boshi proses o'tib ketgan bo'ladi, ya'ni writing yozish bo'yicha. Ko'pchilik nima qiladi? 2 oy, 3 oy, 4 oy, 5 oylab writingga ishlaydi. Kerak bo'lsa 1 yillab writingga ishlaydi. Onlayn kurslar juda ham ko'plab sotib oladi yoki bo'lmasa offlayn kurslarga kerak bo'lsa 4 yil, 5 yillab boradi. Va menga juda ko'pchilik onlayn o'quvchilar yozishadi. Mendagi eng eshitgan katta rekord bu 14 marta sefr imtihon topshirib yiqilish. Tasavvur qilyapsizmi? 14 marta sefr imtihon topshirib o'zi ko'zlagan maqsadiga yeta olmayapti. Undan tashqari 7 marta, 8 marta sefr imtihon topshiradi, lekin level up qila olmaydi. Buning eng asosiy sababi nima desa, ko'pchilik nima qiladi? Shunchaki savolni oladi, yozishni boshlab yuboradi. Yoki bo'lmasam yozsa ham uni sun'iy intellekt bilan yoki bo'lmasam ustozi bilan tekshirmaydi. Aynan mana shu 5 ta bosqichdan doimiy tarzda men o'zim foydalanganim va o'quvchilarim foydalangani sababli 7-sinf, 8-sinf bo'lib turib, ko'plab o'quvchilar sefr imtihondan B2 natija qiladi. 7-sinf, 8-sinf bo'lib turib. Hattoki shogirdlarimiz orasida rekord natijamiz bor. 4-sinf bo'lib turib, sefr B2 natija qilib, televizorlarga chiqqan butun O'zbekistonda rekord natija qilgan. Bundan 2 yil avval va 2 yil avval 4-sinflarda B2 olishi juda ham boshqacha natija edi. Hozirda misol uchun ba'zilar 3-sinf, 4-sinf bo'lib turib, hozir deylik 10-15 ta bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin o'sha paytda birinchilardan bo'lib turib, shogirdimiz sefrdan B2 natija qilgan. Va bunga ham eng katta yordam bergan narsalardan biri aynan mana shu 5 ta qadam deyish mumkin. Agar siz ham video darsni boshida ko'rsatganimdek 25, 27, 30, 35 kabi past ballarni olib, sefr imtihonida yiqilishni xohlamasangiz, ikkita tavsiya beraman. Birinchisi, aynan mana shu 5 ta qadamga doimiy tarzda amal qiling va buni takrorlayman. Birinchisi, letter yoki blog post savolini topasiz. Ikkinchisi, va o'sha topgan blog post savolingizni turi va mavzusini aniqlaysiz. Va bu orqali siz turlarni ham o'rganishni boshlaysiz. Uchinchisi, artikel va video ko'rasiz aynan o'sha mavzuda va aynan o'sha turi bo'yicha. To'rtinchisi, imtihonda o'tirgandek yozasiz. Beshinchisi, sun'iy intellekt orqali 3 ta qadamda tekshirasiz. Mana shu 5 ta qadam orqali siz sefr writingingizni oshirishingiz mumkin. Bu sizga birinchi tavsiyam. Ikkinchi tavsiyam esa
Agar siz 2026-yilda sefr imtihon topshirib kamida BT yoki C1 natija qilmoqchi bo'lsangiz va agar sizda mabodo grammatikangiz va lug'atingizda ham muammo borda, undan tashqari listening readingda muammolar bor. 35 dan 35 ta topishni xohlaysiz yoki speakingda ravon gapirishni xohlaysiz. O'zida bor bo'lgan grammatika va lug'atlarni ishlatishni xohlasangiz va sizga tizimli kurs kerak bo'ladigan bo'lsa, sizda Sefra Sharks nomli onlayn intensiv 2 oylik kursimga taklif qilaman. Bu Sefra Sharks kursi 2026-yilda sefr imtihon topshirmoqchi bo'lgan maktab o'quvchilari, abituriyentlar, talabalar, o'qituvchilar, hattoki uy bekalari uchun eng ideal kurs deyish mumkin. Sababi bu kursda 7 ta modul o'rgatiladi. Listening, reading, writing, speaking. Har bir savol turini bittalab maydalab tushuntirilgan video darslar, jonli darslar o'tiladi. Undan tashqari, agar sizda grammatikangiz past bo'ladigan bo'lsa, grammatikangiz muammo bo'ladigan bo'lsa, undan tashqari so'z boyligi yetishmasa va sizdagi ba'zi so'zlarni siz writingingizda, speakingizda ishlata olmasangiz, grammatika va lug'at bo'yicha, ya'ni so'z boyligi bo'yicha ham modul bor. Va 7-modul esa shaxsiy rivojlanish moduli. Bunda 10 ga yaqin video darslar beriladi va bu darslardan bittasini aytishim mumkin. Hozirgi kunda juda ko'p o'quvchilar telefonga mukkasidan ketgan. Ijtimoiy tarmoqlardan boshini ko'tara olmaydi. Aynan mana shundan qutulish uchun Digital Detox nomli maxsus video dars ham bor. Bundan tashqari, deyarli har hafta full mock testlar, maxsus 25 kishilik guruhlarda siz uchun biriktirilgan kuratorlar, sirli sovg'alar va eng muhimi, o'z ustida ishlaydigan o'quvchilarda sefr imtihoni mutlaqo bepul topshirish imkoniyati ham mavjud bo'ladi. Sefra Sharks kursi haqida yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa, ularga javob topish uchun va to'liqroq ma'lumot olish uchun pastda havoli bor, ism, familiyangiz va telefon raqamingizni yozib qoldiring. Menejerlarimiz siz bilan bog'lanib, to'liq ma'lumot berishadi. Ichkarida ko'rishguncha.